Vodi sa dosa kanala. Takdim etadi. Navbatdagi Nexia 1 ko'rsatsak 2008 kraskasi mana o'zda aka. Ikkala qanotdi. Xo'p, pulti bor ekan. 1.5 motor, lyuks konditsioner, konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi, yangi akkumulyator, gidravlika. Chokini ko'ringlar, choklari yaxshi, metan bor. 2008 edik, salon rangi Nexia 1. To'g'risi endi kimgadir Nexia 1, kimgadir Nexia 2 yoqadi, lekin to'g'risi Nexia 1 olganingiz yaxshiroq, chunki baquvvatroq mashina. Aka, hadoi yaxshimi? Hadoi yaxshimi? Hadoi yaxshi. Xo'p. Chixol, polik bor. Chixol polik bor, radio sistema qo'yilgan fleshkasi bilan turibdi. 487 000 yurgan. Bagajchi bosib olgan aka. Bagajchi. Chiqim yo'q mashinading? Olib gazni quyib yuraveradigan holatda ekan. Shofyor kerak deyishyapti. 100 tali temiriyu, mana shu polda yordam berib olasiz aka, ochib ko'rsatamiz. Sumka bo'lgan. Zapaslargacha bor. Dokument qanaqa aka? Zo'r, 1 soat tapdi. Dokumentlar sizlar. Aha. Xo'p. General ham beraverasizmi? Yo'q. Berilmaydimi? General. O'z general edi. Bo'ldi, o'tkazib olsin. Bechiqim 6000 so'm, to'g'rimi? Bo'ldi. Xo'p. Yaqin qilib aytsa, aka tez sotamiz. Mo'jalga yaqinroq qilib ayting. Xaridorlar bor. 4-inchida ichib beraman. Ichib o'tib berasiz. Variant bo'ladimi? Yo'q. Naqdga. Bartergach. Pul kerakding? Naqdga arzon qilib beramiz, xudo xolisa. Bo'ldi, 4dan o'tib beryapmiz. Hop, maza qilib minasizlar. Nomeringiz ayting. 99. 613. 81-74. Bo'ldi aka. Xullas, mana Nexia 1. Map tomonidan ko'rsatmadimi? Ko'rsatdi. Mana. Do'stlar, sariq Nexia so'raganlar bo'lsa, e'tiboringizga havola etamiz. 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 sariqqa tayyorlangan. Balular eskiroq aka, hadoi qanaqa aka? Hadoi o'rta. Hadoi o'rta. Moy yedimi, yemayaptimi? Bardoy bo'lgan ekan, rang keyin sariqqa bo'lgan ekan, moy emas ekan motor. Metan temirmi aka? 100 tali. 100 tali gidravlika, prostoy emas mashina. Akkumulyator yangi. 1999-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1. Balon o'rta, hadoy o'rta. 99 bo'lsa yurgan aytish shart emas. AC rezinkalar normada. Mana bu yoqlar chixol, polik bor. Holati yaxshi, audio sistema bor. Tarpedan ustiga gilamcha tashlangan. Kolonkasi yo'q ekan. Ochilmayapti aka. Kalit ochamizmi bagajda? Yaxshi. Masor sizni. Narisidan nima ochiladi? Mana ochiladi. Ya qo'lda ochsa bo'ladi buni. Xullas, sariq Nexia 1 100 tali. Temir metan zapaslar bor, tushib ketmasa kerak. Pol normada, zapas bor. Qanaqa dokument sizda? Любой bo'ladi. Любой bo'ladi. Nomiga ham bo'ladi. Aka, xon bitta savolda. Nima chiqim bor hozir? Nima chiqim bor? Ha. Ha, ustiga ko'rsatib oladi. U katta summa ketmaydi unga. Xo'p, kelishtirib aytsangiz, tez sotamiz, akaxon. Qancha? O'tib beryapmiz. Qanchaga bermadingiz? Yo, birinchi bozormi? Birinchi bozormi yo? 2.6 ga bermadingizmi? Chut-chutga ham bor ekanda, jitcha. Xullas, rolni ko'rsatib olsa bo'ldi. Generalni ham beraverasiz-a? Bo'ldi, boshqa chiqim yo'q ekan. Kam ketigini gaplashsa, 208 kami bor. Nomeringiz? 149-26-26. Telegram imo bormi? 91-lik. Telegram imo bormi? Telegramda 149-18-18. 149-18-18 da Telegram bor. Qo'qondanmisiz? Xullas, Nexia 1. Kam ketigini egasi o'zi bilan gaplashasizlar. 2003-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashinani kraskalari. Xo'p, kraskalari mana bitta bor. Mana bu eshikni mana bu chizig'idan pastida bor ekan.
ichiga o'tmagan, toza. Unaqalari butun. 4 ta baloni yangi ekan. Kapot ochilmagan ekan. Ochish uchun ichkarilar va qator ko'rsatgan holatda keyin ko'rsataman. Yog'lari ham, motor holatlari ham. Chixol yangi, polik yangi, yurgani 376 ming yurgan, bar qo'yilgan. Audi sistemani X2-niki. Chiqish holatlariga gap bo'lishi mumkinmas. Chiqim yo'q holatda. Demak, 376 ming bo'lsa, ochilmayapti-ku. 4 ta baloni yangi, hado yaxshi. 2003 ekan, aka. 1.5 motor, moyi yemaydi, aka. 1.5 motor, moyi yemaydi, yangi akkumulyator, gidravlika. Demak, avlani ko'ringlar. Bus butun. Holati zo'r. Bir uzoqdan o'y tomondan ham ko'rsatib qo'ysak, Nexia 1 hadoylar yaxshi, bechiqim mashina qisqa qilib aytganda. General liberlar ekan, xolisi o'tkazib olsa, xolisi general liberamiz deyshyapti. Temir metani. Poli o'ta go'zal holatda mana ko'rib tursa, mana endi ozgincha unaqana surkashgan ekan. Zapasi yo'q ekan, 4 ta balon yangi ekan lekin. Xo'p, narxi 5.5 kami bor deyilyapti. Endi 5 atrofda gaplashiladi. Aka, variant bo'ladimi? Bank bo'ladi? Bank bo'laveradi. Barterchi? Barterga. Barterga yo'q. Barterga yo'q. Unaqa qilaversin, arzon qilib beramiz, xudo xolosa. Telefon qilishaversin, bo'ldi. Generalni ham beraveramiz. Generalni ham beraveramiz. Xolosa o'tkazib olsin. Beraveramiz. Bo'lmasa, nima oshnasi? Behijolat mashina. Yurishlari mashina, atxanamiz yurishlari ham xuddi shunaqa. Bo'ldi. Telefon nomerimiz 90-157-70-90. Lubobey tinishlaversin. Bo'ldi. Telegram imonlari ham bor, ha? Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Xullas, Nexia 1. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 ni e'tiboringizga havola etamiz. Egasini o'zidan so'raganlar bo'lsa, egasini o'zidan 30% kraskasi bor ekan, soz gibrid deyshti. Balonlarning holatlari normada, yomon emas. Hadoylar yaxshi. 332 000 km yurgan ekan. Endi aydabetda bo'lib turib, bir 30% ekan. Oldi orqa butun deyishyapti. Soz gibrid moyi emas ekan, lyuks konditsioner, gidravlik rul, metani bor, temir. 100 taligiga. 100 talik. O'zingizlar nomingizlarda? Generalni beriladimi? Generalni beriladi. Xo'p. Salon rang. Salon rang va maftada ham bor ekan eshigida. Salonni holatini bir qator ko'rsatib chiqsak, konditsioner keyin qo'yilgan ekan. Prosto gidravlika konditsioner bo'lgan ekan. Xo'p. Kareski Lasetti'ni sedeniyasi, kojinni chixollari mana, lelonimlari yangi, 332 000 km dedik, richak qo'yilgan, avdi sistema yaxshisidan qo'yilgan, torpedam ustu kojinni qilingan, kolonkalar bor. Yechib qolmaysa, o kolonka ishtimasini yechib qolmagan, pulti yo'q. Akalar hormanglar. Domsizlar, charchamay. Rahmat. Olyapsizlarmi? Xullas, 100 tali temir metani. Keyin mashinani yordam berasiz. Qonun qator ko'rsatib berdik. Qonun normada. Yaxshi. Zapas ham bor. Dokument o'zingizlarda generalni beriladi. Orqadan yegan ekan. Yegan ekan, qaytarilgan ekan. Xo'p, demak, nima deydi? Molni aybini sotsak qaytib kelmaydi, to'g'rimi? Shuning uchun borini aytib qo'yapsiz. 30% kraska dedingiz, aytib-aytib borligini hisobiga bor. Nima chiqim bor hozir mashinani? Olib gaz quyib yuraversin. Generalni beramiz dedik. Narxini sal kelishtirib aytsangiz tezroq sotamiz, xudo xolasa. To'rga tirpasdan. Atrof gaplashib yuradi. To'rga narx sanaganga beramizmi?
Barter bo'ladi mı? Yok. Variant? Yok. Bank? Sizga naqd beradi, o'zi bo'lib to'lab beradi. Unga o'laveradi. Bo'ldi, xo'p. Xullas 4000 dollarda Tevasa gaplashilar ekan sizlarga. Nexia 2. Nomeringiz? 91. Generalni berilyapti, o'zlar nomlarda ekan. 91 lik. 147. 50. Nechi? 63. 73. Qayerdansiz? Uch ko'prikdan. Sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, Nexia 2 ni ko'rsatamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan. 100% kraskasi bor ekan. Bu Nexiamiz ham. Balonda holatda yaxshi, hadoi yaxshi. Moy yemayaptimi? Moy yemayaptimi? Yemayapti. 1.6 motor, yangi akkumulyator, gidravlika. Chokki yaxshi. O'zidami yoki generalimi? Egasini unda. Ha, davrenisasiz. Metan 100 salik. Üst temir. Usitir uzuniki. Yaxshi. Choklarni ko'rsatdim. Choklar normada. Balon o'rtacha ekan aka. Yangilab olsa ham bo'laveradi degan holatda. Hadoi yaxshimi? Hadoi yaxshi, hadoi. Hadoi yaxshi. Prostoy emas mashina, chixol bor, polik bor, rul. Qancha? 200 ming dedi-ku. 200 ming. Rıçak. Sensörli mi bana? Yok. İşledi mi olsa? Burası. Ulanmayacağım. Ulanmayacağım değil mi? Hop. Şerle, kalonkele, geçip bana ya. Geçirmeyi de? Yedi. Birlerdi. Ne mi olsa hamasını birlerdi. Ne olsa? Şunun için polini kursut yapmaz. Demek, İstanbul'a uğrayan. İyi, zadni kamera var mı? İşledi mi bu? İşledi. Bu oldu, soptu. Yüzsalik, kemer, zapas yok mu? Zapas yok. Sağ ol aka. Nima chiqim bor mashinada? Oladigan odamni unaqasiga bog'liq u yo'q, ha? Lekin 10 bin nadigan holatda. Bo'ldi. Xo'p. Narxini kelishtirib aytasiz, tezroq sotamiz. 42 dan o'tib beryapmiz. 4 dan ham chichi o'tib beramiz, naqd sanaganga. Aha, bo'ldi. Unga ham gaplashiladi. Barter variant. Barter yok. Hop. Variantını pulu var ya, kim soran? 2000 pulu var ya? Kim soran? 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. 6 ay dedik. Yok, 1 ay müddet edildi. Bir ayın harbi yeri ge, pişirmiş yetmek yani ge. Yaplaştılardı, bu oldu. Yine rally veri yapsız. Halis ot kuzu olsun. Bu oldu. Numeriz? 91. Tur atrafta yaplaştılardı. 91 lik. 140. 0033. Kattansız? Dangara'dan. Dangara'dan. Telegram imo? Bor, sağ bo'ling. Do'stlar, e'tiboringizga Lasit so'raganlarga ko'rsatamiz. Bir qator aylantirib ko'rsatamiz. 2007-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka ekan. Optra xullas. Kraskani qayta dedik? Mashqovat qanotda eshik deydi. Qanot eshik, old eshik? Oldindan pasi. Bo'ldi, xo'p, eshitinglar. Moy yemaydimi aka? Moy yemaydi. Cho'tki motor bular. To'g'risi, ochiqni aytish kerak. Metani bor, temir ha? Temir metan. Bunda ABS bo'ladi. Bor, xullas. Bor, moy yemaydi dedik. Hadoylar qanaqa aka? Hadoylar zo'r. Pulti bor. Pulti bor. 4 ta balon, yangi diska balon ko'rdinglar. Xo'p, holatlar chekki holatda. Bezluk i avtomat korobka. Chixol qancha urgan dedik? 285 lirik. Xo'p. 296 ming chixoli bor, chixoli lelyonim yo'q. Pioneer avto sistema, avtomat korobka. Ichki holati вообще go'zal holatda, adashmasam zadni kamera bo'lish kerak. Yo'q ekan. Aha. Ha, temir 100 salik. Zapas bor. Pol bus butun. Hop. Aka, o'zingizlarda dokument qanaqa? Generalni yo o'zingizlardami? Generalni. Generalni beraveramiz. Beraveramiz. Xolis o'tkazib olsin. Aka, savol, to'g'risi o'zim chiqim ko'rmadim mashinada. Chiqim bormi yo'qmi? Yo'q, olsin. Ustaga bormasam mazza qilib minsin. Ustaga tekshirasiz. Maqsad sotish aka. Mo'ljalga yaqin qilib aytsangiz, tez sotamiz. 6000 bunda o'tib beryapmiz. Variant. Bank beramiz. Bank bo'laveradi. Barter. Yo'q, barter. Barter bo'lmaydi.
bank bo'li yaptı. Xolasa endi bunga bir 2,5 ming nari berib pul beradi. U yo'q, endi o'zingiz ko'ningizga bog'liq oladigan odamman. Xolasangiz 10 million, xolasangiz 20 million oling. Xullas olib turib minasizlar sizlarga Lacetti Optra. Nomeringiz 252-53-91-52-253-53. Qayerdan dedik? Katta Qo'qon. Qo'qon do'stlar. Xo'p, do'stlar sizlarga Lacetti. Navbatdagi Lacetti avtomashinani ko'rsatamiz. 2009 kraska polni. Söyle butun. Söyle butun. 4 ta balon holati yaxshi. 200 qancha dedingiz? 230. 230 ni yurgan. Xo'p, 230 ming yurgan bo'lsa, moy yemaydimi? Moy yemaydi. ABS, konditsioner, metan, yangi akkumulyator. Moy yemasa 239 ming yurgan bo'lsa. Balonlar yaxshi, hadoylar yaxshi, pulti bor. Olib qolmaysiz-a? Pultini berasiz a? Salonlar holatlarini ko'rsatamiz. Xo'p. 2 ekan. 239 ming yurgan dedik. Rul, chexol toqasiz, polig bor. Rычаг, audio sistema Pioneer. Xo'p, video registrator bor. Salonda holati yaxshi. Chexol toqasiz ekan. Xullas, ustalik temir metani yo'q, shumka bo'lgan, zapas balon yangi. Aslida qo'ygan. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Narxini 6 million deb beramiz deyishyapti. Aka variant. Batter. Naqdga. Qanaqa mashinaga? O'zbek mashina bo'lsa bo'ldi. Bechiqimmi? Bechiqim olsin minsin, to'g'rimi? Bank bo'laveradi lekin. Generali beryapmizmi? O'tkazib olsin. Bo'ldi, o'ziga ham yaxshi. Xo'p, generali berilmasa ekan 6 ming kami bor. Nomeringiz ayting. 91 683 2:20 9. Sog' bo'ling. 2012 yılda ishlab chiqarilgan. Labo so'raganlar bor edi, mayli 15-16 atrof so'raganlardi, lekin Koreyskisini ko'rsataylik 2012. Koreyski bu o'zbeknikidan yaxshiroq. Xolasiz buni ham olsangiz bo'ladi. Biz o'zimiz taraflardan ishonchli mashina xullas. O'zini qattiq balon ekan. Bunda propan bo'lishi kerak edi. Propan yo'q ekan hozir, metan bor ekan. 65 talik. Metan 65 talikmi? Xo'p, uzundan bo'ladi bularda. Toqilibdi unaqalari. Tunikalar qilingan. Metan 65 talik dedik. Xo'p, balonlar normada, holat yomon emas. Qancha yuribdi? 218. 218 ming? Qani aka, o'tib olaylik. Xo'p, 218 ming yurilgan bo'lsa, qalin tunikadan qoplangan. Balonlar moy yemaydi, zo'r. Moy yemaydi. Koreyski. Xo'p. Salonlar ham normada, bitta chexolda shundoq olsangiz bo'ldi. Bu endi chiqmas. 218 ming yurgan bo'lsa, audio sistemasi ham bitta ko'rsatib beraylik. O'zingizlarda? Nom, o'zingizlardanmi? Generalmi? General. Xo'p. Generalni beraveradimi? Beraveradi. Beraveradi. Xo'p, yaqinroq qilib aytaylik. Mo'ljalga yaqinroq qilib aytaylik narxi. Kelishamiz. Qancha? Tezroq sotish atrofida gaplashiladi. Variant. Variant kerak bo. 4 mingini bersa variant beramiz. Qancha muddat? 7 ming kam bor, ko'ravering. 7 ming kam bor. Atrofda yaqinroq bordik. Ko'ravering. 12. 5-6 oy. Yo, jamcha. 4 oy. 2 choygacha. Nar bo'lsa 3 choy. Xullas, bechiqim ottirib minadigan mashina, to'g'rimi? Maza qilib minasizlar. Xullas, Koreyski Labo nomerizat to'g'ris. 94. 134. 51 34. 134 51 34. Telegram imo bor bu oyda tumanida.